Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Bizning ijodiy guruhimiz bu safar O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasida joylashgan maxsus muzeyga keldik. Bu muzeyda nihoyatda qimmatli bo'lgan suratlardan tortib, asori atiqalar ham saqlanadi. Biz o'tgan galgi ko'rsatuvlarimizda Bojxona tarixi bilan bog'liq ko'plab ko'rsatuvlar tayyorladik. Bu safar esa aynan 26-yanvar Bojxonachilarning kasb bayrami munosabati bilan sizlarga shov-shuvli bir ma'lumotni e'lon qilmoqchimiz. Bojxona tizimida ishlayotgan podpolkovnik olim Akmal Saidov nihoyatda qiziq bir maqola yozibdilar. Ushbu maqolada aynan Sufi Ollayorning bojxonachi bo'lganligi ta'kidlangan. Biz ana shu manbaga qiziqib, bu yerga keldik va olimlarimizni shu bo'yicha taklif qildik. Demak, bugun biz sizlarga aynan Sufi Ollayorning bojxonachi bo'lganligi va bojxona tarixining ayrim manbalari bilan sizlarni tanishtiramiz. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatuvi, marhamat, tomosha qiling. Yurtimiz Buyuk Ipak yo'lida joylashgani bois, turli mamlakatlar bilan iqtisodiy aloqalarni qadimdan yo'lga qo'ygan. Bojxona tizimi ham asrlar davomida takomillashib borgan. Afsuski, bojxona tarixi shu paytgacha ilmiy asosda yetarlicha o'rganilmagan. Ammo keyingi paytda yoshlarning bu soha tarixiga qiziqishi bizlarni quvontirdi. Bugungi kunda ana shunday yoshlardan biri bojxona tizimini aynan Rossiya bosqini davridagi manbalarni o'rganayotgan yosh olim Chin Pulat Qurbonov bilan bojxona manbalari haqida suhbatlashdik. 19. asrning 2. yarmi, 20. asr boshlarida aynan shu Rossiya imperiyasi shu 3 xonlikni bosib olishi jarayonlari davrida O'rta Osiyo hududida bojxona ishi holat qanday bo'lgan, bojxona ishi qanday yuritilgan va umuman bojxona haqida ma'lumotlar berish bilan shug'ullanaman. Aynan ilmiy tadqiqot olib borish jarayonida maxfiylikka yoyilgan arxiv hujjatlari juda ko'p. Lekin manba sifatida o'rganishingiz mumkin O'rta Osiyo bojxonachilari Rossiya imperiyasi bosib olgandan keyin bularni hammasini xatlovdan o'tkazishgan. Endi bir tarafi bor, aynan shu Rossiya hukumati uchun kerakli bo'lgan mahsulotlar bor. Hukumat uchun, masalan, mumkin bo'lmagan mahsulotlarni ham hukumat o'zi uchun olib keltiradi. Bizda o'sha O'rta Osiyoda xonliklar davrida bojxona tizimimiz yo'lga qo'yilgan edi. Har bir xonlikka o'zini bojxona tizimi bor edi. Bu bojxona bizni zakot tizimimiz bilan chambarchas bog'liq edi. Va bu 40dan bir qismi kelayotgan, xorijdan kirib kelayotgan mahsulotni 40dan bir qismida olinardi zakot. Va zakot boshqarmalari bor edi. Buni yaqqol guvohi, misol uchun, buni ma'lumotlarim shu arxivlarda bor, manbalarda buni o'z aksini topgan. Va har bir tadbirkor shu olib kelgan mahsulotini, misol uchun 40 ta qo'ydan bitta qo'yini, misol uchun, o'sha bojxonada qoldirib ketish shart edi va unga bojxona bojini to'ladi degan yorliqlar berilgan. Va u o'z mahsulotini ichki bozorda erkin savdo qilish mumkin edi. Aynan shu xonliklar davrida ham, shu bojxona tizimi yo'lga qo'yilganda ham, uddaburon qo'shtirnoq ichidagi savdogarlar aylanma yo'llar bilan, shu kontrabanda deymiz, shu kontrabanda aynan shu 19. asrda ham avj olgan. Bu qadimdan kelayotgan bir qo'shtirnoq ichidagi an'ana desa bo'ladi. Endi an'ana deganim qaysi ma'nodaki, shu tezroq boyib ketay deb shu qing'ir yo'l bilan shu boylik orttirish maqsadida bojxonalarni aylanib o'tishgan. Eng yuqori lavozim egasi Buxoro amirligida Qushbegiyu Balo deb nomlangan va u Qushbegi bu bugungi kundagi bosh vazir bilan tenglashtirilgan unvon. Va bu unvonni o'rin bosari shu bojxona qo'mitasini mana bugungi zamonaviy davrda bir tenglashtirib olsak, o'sha bosh vazir o'rin bosari lavozimidagi shaxs bo'lgan Buxoro amirligida. Va har bir xonlikka o'ziga xos xususiyati qaysidir xonlikda musulmonlarga barchasiga bir xil o'sha 2.5% boj to'langan. Zakotchi deb nomlangan, lekin u zakotchi islom dinidagi zakotchidan farqli bo'lgan.
Aynan bugünkü zamanavi termin deyken u bojxonachi deb yuritilmagan, bojxona bojini yig'uvchi deb, aynan zakotchi deb yuritilgan va u zakotchilar karvonsaroylarda juda ko'p uchraydi. Karvonsaroylar va bojxona vazifasini ham bajargan. Karvonsaroylarga karvonlar kelgan, u yoki bu mamlakatda, masalan shu Xitoydan yoki Hindistondan kelgan karvonlar o'zidan shu karvonsaroyga kelib to'xtagan. Va zakotchilar aynan shu karvonsaroyga kelib şu davlatga kirib kelaverish shu chegara hududlarida aynan bu karvonsaroylarda mehmonxonasi ham bo'lgan, o'zini shu yemakxona, shu oshxonalari ham bo'lgan va otxonalar, tuyaxonalari bo'lgan va shu yerni o'zida boj to'lab, keyin mamlakat ichiga kirib kelavergan. Yana bir o'ziga xos xususiyati bo'lganki, musulmonlarning shu sharq mamlakatiga o'ziga xos xususiyati, musulmonlarning shu 2.5% zakotdan boshqa zakot to'lamaganligi. O'zga din vakillari yana qo'shimcha 2.5% boj to'lashgan. Boshqa din vakili bo'lganligi uchun. Bunga nisbat qilib, aynan shu 19-asrda Rossiya imperiyasi aynan shu Markaziy Osiyodan kelayotgan karvonlarga ham xuddi shunday boj to'latishni yo'lga qo'yib qo'yishgan. Yurtimizdagi 3 ta xonlik davridagi bojxonaga oid manbalar saqlanib qolgan. Bu manbalarda xonliklarga kirib kelayotgan moddiy tovarlardan tortib, qanday madaniy tovarlar kirib kelgani haqida ham ma'lumotlar mavjud. Shuningdek, Rossiya bosqini davrida qanday madaniy boyliklarimiz arzimagan pulga olib chiqib ketilgani haqida ham arxiv hujjatlarida o'qishingiz mumkin. Bojxonachilarning oyligi bugungi kundagi yuqori bo'lmagan. O'rta millionadagi oylik olishgan, ularni qo'llab-quvvatlovchi narsa qanchalik ko'p kontrabanda mahsulotlarni ushlashsa, ana u mahsulot, kontrabanda mahsuloti davlat hisobiga o'tib ketgan va ana uni sotilganidan keyingi tushumdan ana shu bojxona xizmatchisiga yana bir mukofot tarzida unga mukofot puli berilgan. Shuning uchun ular o'z xizmat vazifasidan tashqari kontrabandani ham qat'iyatli bilan ushlashga harakat qilishgan, o'tkazmaslikka. Mana tamojniy deb degan mana ruscha so'z deb ishlatamiz. Aslida bu Mo'g'ullar davridan kelgan bu. Tamg'a so'zidan olingan. Tamg'achi. Bu tamg'a aynan shu yorliq belgi bo'lgan, shu tamg'a qo'yilgan, shu u yoki bu mahsulot tovari, shu xorijdan kirib kelayotgan, chiqib ketayotgan tovari, shu bojxona bojini to'laganligining isboti bo'lgan. Va bu so'z rivojlanib davrlar o'tishi bilan shu tamjili deb, misol uchun tamojniyadan o'tgan mahsulot deb, shu belgisi yorlig'i bor degandan keyin shu tamojni so'ziga sekin-sekin aylanib ketgan. O'rta asrlardagi shu Yevropa mamlakatlarida davlatni eng birinchi navbatdagi tushum vositasi bo'lgan. Ayrim mamlakatlar aynan shu bojxona boji evaziga o'zini iqtisodiyotini tiklab turgan. Birinchi navbatda shu bojxona boji shu iqtisodiyotini ushlab turishiga sababchi bo'lgan. Bunday mamlakatlar shu karvon yo'lidan o'tgan mamlakatlar. Endi ko'pchiligimizga ma'lum, shu Buyuk ipak yo'li o'tgan Xitoydan to shu Yevropa mamlakatlarigacha, aynan shu Yevropa mamlakatiga to oxirgi shu Rimgacha borgan davlatlarda aynan shu narsalarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. 19-asr bo'yicha shu men hozir bir manbani ko'rsatib ketmoqchiman. Bu shu 19-asr uchun Sborniy uzakonenniy i rasporedeniy po tamojniy chasti v Srednyi Aziyi deb Rossiya imperiyasi bizni bosib olgandan so'ng aynan shu sborniy orqali butun nazorat qilib turish vositasi shu bo'lgan. Bu mana 1 yanvar 1911 yilga chon bo'lgan davrni o'z ichiga oladi va bunda juda ko'p ma'lumotlar berilgan. Qaysi hududdan qancha bojxona boji to'lanib olib kirilishi mumkin bo'lgan mahsulotlar belgilab qo'yilgan davlat tomonidan. Va bu manba orqali biz Rossiya imperiyasining qaysi mamlakatlar bilan shu tashqi savdo aloqalar olib borganligini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'zbeklarning yetuk shoiri, faylasuf, Naqshbandiya tariqatining namoyandasi Sufi Olloyor haqida ko'rsatuv tayyorlash maqsadida yoz oylarida ijodiy guruh bilan birgalikda Samarqand viloyatidagi Cho'nqaymish qishlog'iga borgan edik. Qishloqning bahovo tabiatidan bahramand bo'lib, Sufi Olloyor bobomiz ekkan tut daraxtining mevalaridan yegandik.
Ammo qishloqdagi tepaliklarga duch kelib, bu qanday tepalik deb so'raganimizda, shu yerlik aholi bu tepalik Sofi Ollayor bobomiz tomonidan bunyod etilganini, tepalik orasidan karvonlar o'tganini ta'kidlashgan edi. Manbashunos olim Akmalxon Saidovdan Sofi Ollayorning Samarqand hududida boshxona boshlig'i bo'lganligini eshitib, bu tepalik haqidagi gaplar o'z tasdig'ini topdi. Hayratimizning cheki yo'q. Demak, bu aynan Sofi Ollayor bobomiz tomonidan bunyod ettirilgan qadimgi boshxonaning aynan o'zi ekan. Endilikda arxeolog olimlarimiz qazilma ishlarini olib borishsa bo'ldi. Chunqaymish o'tmishda buyur bir qamishzor bir hudud bo'lgan va mana shu Samarqand viloyatini hududlarini chegaralarini o'rganish jarayonida Sofi Ollayor bobomiz shu yerga kelib, bu yerga alohida mehrlari tushib qoladilar. Va mana shu joyda ham qanaqadir strategik bir inshootlarni tashkil qilishadi. Va bu yerda bir tabiatdan shunday bir qulay bir o'tish darasiga o'xshagan bir joy mavjud bo'lganki, bu yerdan shu tog'liklarning etaklarida karvon yurishiga qulay bo'lgan bir dara bo'lgan. Va xuddi shu darada ikkita tepalik, ya'ni kuzatish inshootini vazifasini bajaruvchi ikkita tepalik mavjud bo'lgan. Va mana shu ikkita tepalikning o'rtasidan karvonlar harakatlanayotgan paytda ularning qaysi tomonga harakatlanayotganligi, qayerdan kelayotganligini kuzatish oson bo'lish uchun mana shu joy tanlangan va mana shu joyda boshxona inshooti faoliyat yuritgan. Xonlik davrida boshxonachi lavozimiga halol to'g'ri so'z, yetti pushti halol insonlar avlodi tanlab qo'yilgan. Boshxonachilar zakotchilar deb atalgan. Sofi Ollayor ham halol, to'g'ri so'z bo'lgani bois shu ishga xon tomonidan jalb qilingan. Bu Sofi Ollayor bobomizni tarixini o'rganishimga menga bir jihatdan shu boshxonachilik kasbining egasi bo'lganligim sabab bo'lsa, ikkinchisi bevosita u inson yashab o'tgan joylarda tug'ilib o'sganligim, o'sha shaxsning bir avlodlari ekanligim tufayli ham ana shu Sofi Ollayor bobomizni faoliyatlari bilan, ularning kasblari bilan alohida qiziqish bilan shug'ullanishni boshladim. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bizning hududimizda juda ko'p imperiyalar, juda ko'p davlatlar faoliyat yuritishgan. Turkiy xalqlar jahonda eng ko'p imperiyalarga, buyuk davlatlarga asos solgan xalqlar hisoblanadi. Va bu yerda ham o'ziga yarasha har bir davlatning boj, xiroj tizimi mavjud bo'lgan. Kerak bo'lsa, bizning turkiy ota-bobolarimizning mana shu davlatchilik sohasidagi, bojxonachilik sohasidagi faoliyatlari uyg'onish davrida g'arb dunyosi tomonidan o'zlashtirishgan, o'rganilishgan va o'zlarining davlatchilik faoliyatiga asos qilib, namuna qilib olingan. Bu yerdagi islom qonunlarining ustunligi, halol va haromga alohida e'tibor qaratilganligi bojxona masallariga ham o'ta ehtiyotkorlik bilan ilmga yondashilgan holatda shariat qonunlari asosida tashkil etilishiga katta e'tibor qaratilgan. Shu jumladan bu yerda birovning haqqidan hazar qilish yoki noo'rin kimningdir bir haqqidan ulush olib qo'yishni har bir shaxs juda katta gunoh deb bilishgan. Shuning uchun bojxona tizimida xodimlardan tortib ularning faoliyatini ham albatta halollikka asoslanishiga katta e'tibor qaratishgan. Va Buxoro amirligi hududida ham bojxona masalalariga juda katta e'tibor qaratilgan va albatta bojxonachilarni tanlab joy-joyiga qo'yayotgan paytda ularning ma'lumotiga, kelib chiqishiga, nasl-nasabiga ham katta e'tibor qaratishgan. Shu jumladan Sofi Ollayor bobomiz Buxoro madrasasini imtiyozli ravishda tugatib, 25 yoshlarida o'sha paytdagi Buxoro xoni Abdulaziz xonning e'tiboriga tushadilar. Va ular bilan bo'lgan suhbatdan so'ng Buxoro xonligining eng muhim ahamiyatga ega bo'lgan Samarqand viloyatining bojxonasiga boshliq bo'lib tayinlaydilar.
Sofi Olayor haqida yozilgan manbalarda uning nihoyatda qattiq qo'l bo'lganini, birovning haqqiga xiyonat qilganlarni qattiq jazolaganligini, o'zi ham nihoyatda parhezgar va halol inson bo'lganligini muarrixlar o'z asarlarida yozib qoldirishgan. Bu davrda undirilgan bojxona bojlari davlat xazinasi maqsadlarida ishlatilmagan. Ular davlat rahbarlari tomonidan tasarruf etilmagan. Albatta, nazoratni davlat o'z zimmasiga olgan, boj undirish jarayonlarini nazorat qilishni o'z qo'lida qoldirgan. Lekin undirilgan bojlarni albatta ijtimoiy himoya, ta'lim, kam ta'minlanganlarning ehtiyojlari uchun ishlatilgan. Halol undiriladigan har bitta bojxona bojlarini o'z joyiga to'g'ri taqsimlanishini ta'minlash uchun Sufo Alloyor bobomizdek mana shunday Qur'onni taniydigan, shariat qonunlaridan xabardor, oliy ta'limga ega bo'lgan halol pok shaxslar tanlangan. O'z davridagi mashhur Hazrat Shayx Habibulloh Navruzning muridi shu Rostov yarmarkasidan tovar olib kelayotgan paytda shu imtiyozdan foydalanmoqchi bo'lganligini ta'kidlaydi va Sufo Alloyor bilan o'sha murid o'rtasida tortishuv vujudga kelib qoladi. Shunday jarayonda Sufo Alloyor endi imtiyozdan noqonuniy foydalanayotganligidan gumon qilib, ana shu muridni boshiga qamchi tortib yuboradilar va jarohat yetkazib qo'yadi. Keyin bir muncha vaqt o'tgandan so'ng o'zlariga kelib, shu vaziyatga alohida baho berganlardan so'ng bir qandaydir ichki bir tuyg'u bilan balki bu narsani noto'g'ri qilgandirman. Bu haqiqatdan shu imtiyozdan to'g'ri foydalanayotgandir. Buni tagiga bir yetaychi deb o'sha muridni orqasidan ergashib, Shayx Navruzni suhbatiga keladilar. Va mana shu ikki shaxsning o'rtasidagi suhbatlar keyinchalik ularning ustoz va shogird tariqasidagi munosabatlarining rivojlanishiga olib keladi. Mana shu suhbatdan so'ng Sufo Alloyor bobomiz Shayx Navruzga shogird tushadilar. 12 yil ularning qo'llarida tahsil olib, keyin o'zlarining asosiy o'sha faoliyatlariga islom dinini sharq dunyosiga tarqatish bo'yicha faoliyatlarini boshlaydilar. Demak, bu tizim tarixini ochish har jihatdan foydali. Yangicha bojxona tizimiga ko'pgina o'zgarishlarni aynan tarixda qo'llangan usullar orqali yangiliklar kiritish mumkin. Qadrli teletomoshabinlar, albatta bojxona bilan bog'liq tarix nihoyatda qadim davrlarga borib taqaladi. Olimlarimiz bojxona tarixi bilan bog'liq manbalarni bugungi kunda ko'plab ochayaptilar. Va aynan sarhatlarimizga kirib kelayotgan yoki sarhatlarimizdan olib chiqib ketmoqchi bo'lgan moddiy tovar boyliklarimiz yoki madaniy boyliklarimiz aynan bojxonachilarimiz tomonidan nihoyatda qattiq qo'riqlanadi. Albatta, bu borada bojxonachilarimizga omadlar tilaymiz va kuni kecha bo'lib o'tgan kasb bayramlari bilan muborakbod etamiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda esa aynan bojxona bilan bog'liq ko'plab manbalar haqida yana ma'lumot berishga harakat qilamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.